Allohga tanlash imkoni berildi. Allohning huzuriga borishni tanladilar. Endi nima qilamiz? Bu kunni ko'rmay o'lib ketsam yaxshi edi. Rasululloh qazo qilibdilar. Rasululloh o'libdilar. Rasululloh qazo qilibdilar, Umar. Nimalar deyapsizlar, sho'ringiz qurgurlar? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'ldi deganning tili uzilsin iloyim. Yo'q. Bu rost. Mo'minlar onasi Oyshaning uylaridan shu xabar chiqdi. Yo'q dedim. Rasululloh o'lmaganlar. U zot Musa ibn Imron kabi Robbilari bilan gaplashgani ketganlar.